Assalomu alaykum, hurmatli dasturlash ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan SQL operatorlari bilan tanishib chiqamiz. Va avvalgi darsimizda biz for SQL operatori bilan tanishgan edik va bu darsimizda biz sizlar bilan while va do while SQL operatorlari bilan tanishib chiqamiz. While SQL operatori for SQL operatoridan asosiy farqi va ishlatilishidagi ko'rinishlari avvalambor asosiy farqi ularning sintaksisidadir. Agar while SQL operatorining sintaksisini ko'rayotgan bo'lsak, bunda while kalit so'zi va shart, ya'ni conditionimiz qo'yilishi kerak bo'lgan, ya'ni shartimiz bu yerda conditionimiz. Agar mana shu condition bajarilsa, keyin SQL operatorimizning tanasi bajariladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Endi bu while SQL operatori asosan tavsiya qilinadi agarda dasturda o'sha dasturning mana shu SQL operatorining tanasi ichidagi qismi bir necha bor bajarilishi kerak bo'lgan holat bo'lsa va o'sha bajarilish soni, ya'ni necha marotaba bajarilishi bizda aniq bo'lmasa, o'sha holatlarda while operatorini foydalanish tavsiya qilinadi. For loopdan ko'ra, ya'ni for SQL operatoridan ko'ra. Umumiy sintaksisi mana shu: while, shart, condition va dasturning tanasi. Keling bir oddiy namuna bilan ko'rib chiqamiz. I o'zgaruvchisini e'lon qildik. I barobar 1 va while agar shartimiz i 10 dan kichik bo'lsa, 10 dan kichik bo'lsa dasturimiz ishlasin. Ya'ni cout bizga i ning qiymatini chiqarsin. Va satr yakunlanishi end line. Undan keyin esa i ning qiymatini oshirib borsin birga, increment. Ya'ni bu yerda i ning qiymati 1 ga o'zlashtirilgan, i ning qiymati 1 ga teng boshida dastlab holatda int tipidagi o'zgaruvchi, so'ngra u shart while operatorida shart tekshiriladi. Agar i imiz 10 dan kichik bo'lsa, dasturning tanasi ishlaydi. Demak, ishlatib ko'rsak dasturimizni, ko'rib turganingizdek 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar ekranga chop qilindi. Endi keling biz sizlar bilan bu SQL operatorining ichma-ich ochilgan holati bilan ko'rib chiqaylik. Ya'ni nested while loop. Int i barobar 1 dan int barobar 1 dan dastlabki loop, ya'ni birinchi siklimiz i kichik bo'lsin yoki 10 dan. Ya'ni biz hozir karra jadvalini chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Endi ichki siklimiz uchun i g barobar j barobar bu ham 1 dan va while j ni tekshiramiz. Agar bu 10 dan kichik bo'lsa, dasturimizning tanasi ishlasin. Ya'ni bu yerda biz ko'p bitmasini chop qilmoqchimiz. Ya'ni i ko'paytiruv belgisi g tenglik i ko'paytirilgan j va satr oxiri xat end line. Endi bu yerda j++, ya'ni bu ichki siklimizni ishlashi uchun, mana shu siklni ishlashi uchun j++ va yuqoridagi sikl uchun esa i++ yozamiz. Endi buni ishlatib ko'rsak dasturimizni, ko'rib turganingizdek karra jadvali hosil bo'ldi. Buni ichma-ich ochilgan sikl deb ataladi, ya'ni nested loop. Endi bu while operatorining infinitive, ya'ni har doim ishlaydigan holatlari biz avvalgi darslarda ko'rib o'tdik. For uchun quyidagicha bo'lar edi. For uchun quyidagi ko'rinishda bo'lsa, mana shu holatda dasturimizning mana shu dasturimiz doimo ishlaydi, ya'ni hamisha ishlaydi. Hech qanday uzilishlarsiz. Demak, while operatorimizda, while SQL operatorimizda bizda, ya'ni qavs ichida shartimiz bo'lishi kerak edi. Demak, agar shartimiz bajarilsa, dasturimizning tanasi hamisha ishlaydi degani. Ya'ni salom.
Demek bunu işletip görəmiz, hazır guvohi bo'lamiz. Demek ko'rib turganingizdek, bu dasturimizda juda ham ko'p holatda tinimsiz ishlayveradi va buni dasturimizni tugatish uchun Ctrl C. Bu mana shu infinitive while cycle operatoriga bir namuna bo'ladi. Endi do while, ya'ni ikkinchi cycle operatori bu operator umumiy sintaksisi quyidagicha. Avval do, bu yerda kodimiz, ya'ni dasturimizning tanasi va while. Bu yerda esa albatta condition bo'ladi, ya'ni shartimiz. Condition. Ya'ni shartimiz. Agar bu dastur, bu operator, ya'ni bu cycle operatori qachon foydalaniladi? Ya'ni bu cycle operatori dasturimizni, ya'ni kamida bir, eng kamida masalan bir marta ishlatib ko'rmoqchi bo'lsak, bir marta ishlashini xohlasak, o'sha holatda foydalaniladi. Agarda shartimiz bajarilmasa ham. Bu deganimiz, ya'ni int a barobar 10. Demak, musbat son yozdik. Endi biz condition, ya'ni shartga yozamizki, i kichik bo'lsin 0 dan, ya'ni manfiy son bo'lsin. Shunda biz bu yerga chop qilishimiz mumkin. I musbat son, musbat son. Hozir mana shu holatda ko'rsak, mana bu shartimiz bajarilmaydi, lekin dasturimiz bir marta ishlaydi. Hozir mana bu yerga unutmaslik kerak, nuqta virgul bilan operator yakunlanadi. Demak, ko'rib turganingizdek, musbat son degan chiqdi. Lekin vaholanki bu yerda bizda shartimizni qanoatlantirmaydi, ammo dasturimiz bir marotaba ishladi. Mana shu do while operatori hisoblanadi. Ya'ni avval ishlaydi, so'ngra keyin o'ylab ko'radi. Avval bajariladi va so'ngra undan keyin o'ylab ko'riladi. Endi keling mana shunda yana bir i a barobar 1 dan boshlasin. Hamda mana shu yerga sonimizni 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni chiqarib ko'raylik. Endline, endline va i'miz kichik yoki teng 10. Dasturimizni ishga tushiramiz. Ha, demak hozir biz xatoga yo'l qo'ydik, ya'ni bir qismini unutib qoldirdik. A plus plus, ya'ni increment amali. Bu deganimiz bir marta keldi, i'miz chiqdi, chop qilindi va a'ning qiymatini 1 ga oshirdi. Shart tekshirildi, shart bajarilsa yana bir marta chiqarildi. Shu tartibda 10 gacha davom etib ishlaydi. Endi ko'rib turganingizdek, mana bu yerda 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar chiqarildi bizga. Bu yerda dastavval a birimiz hech qanday shartlarsiz, ya'ni hech biron bir shartlarsiz chop qilindi-da, qolganlar hammasi shartlari tekshirib chiqiladi. Endi qolgan yuqoridagi o'tgan sikl operatorlarimizda barchasi tanishib chiqdik, ya'ni ichma ich ochilgan nested while loop, nested for loop. Endi bu bunda ham o'z navbatida do while operatorida ham nested, ya'ni ichma ich ochilgan sikllar mavjud. Demak, do shular bilan tanishib ko'rib chiqamiz. Endi bu yerga ichiga yozamizki, bu hozir birinchi siklimiz uchun int j birdan, ya'ni bu ikkinchi siklimiz uchun bizda ishni amalga oshirishga qo'l keladigan yordamchi bo'ladi. Hozir cout. Keling buni ham biz hozir alohida-alohida chiqarib ko'ramiz. Ini chiqaramiz. Yo'q, bu yerga. Demak, buni ham keling ko'paytmasin, chiqarib qo'ya qolaylik. I ko'paytirilgan. I ko'paytirilgan g, demak, barobar bu yerda esa natijamiz i ko'paytirilgan g ni chiqaramiz va endl satr yakuni va bu siklimiz ishlashligi uchun albatta j++ while shart tekshiramiz. J imiz kichik yoki teng bo'lsin 10 dan. Demak, bu hozir birinchi mana bu ichki siklimiz uchun hozir shartlar barchasi yozildi va ichki siklimiz ishlashligi ta'minlandi.
endi tashqi sikl ishlashlik uchun mana bu yerga i++, ya'ni yuqoridagi siklni ham o'zgartirish har doim bir qadam inkrement amali, ya'ni har doim bir qo'shib ketilishi i-ga. Ya'ni endi i-ni bu yerda tekshiramiz. I-imiz ham undan kichik bo'lsin. Lekin unutmaylikki, do while mana while'dan so'ng nuqta yerga qo'yiladi. Qoldirmasdan so'rab qolamiz va bu dasturni ishga tushiramiz. Ko'rib turganingizdek, bunda ham mana karra jadvalimiz chiqdi. Va while operatorda tanishini tushuntirib o'tganimizdek, bunda ham xuddi shunday, ya'ni birinchi i-imiz 1 ga teng, bir o'zlashtirib bir holatda mana bu siklimiz ishlab chiqib hammasi j imiz j uchun 1 dan 10 gacha bo'lgan holatlar ishlaydi. Ya'ni mana shu i-imiz hammasi 1 va bunisi esa ikkinchisi esa j hammasi ishladi. So'ngra i ning qiymati 1 ga oshdi, ya'ni 2 bo'ldi va j imiz hammasi, ya'ni 1 dan 10 gacha bo'lgan qiymatlari ishlab ko'paytirib chiqildi. Endi bu operatorda ham o'z navbatida qolgan sikl operatorlarida bo'lgani kabi bunda ham infinite, ya'ni cheksiz hol jarayon mavjud bo'lib, buning uchun biz do bu yerga dasturimizning qismi, ya'ni kodimiz va tekshirilayotgan shartimiz hamesha true bo'lishi kerak. Ya'ni hamesha rost bo'lgan holatda, hamesha dasturimiz rost bo'lsa, buning ichki qismi juda ham ko'p cheksiz davom etadi. Ya'ni see out salom. Demak, dasturimizni ishlatib ko'rsak, ko'rib turganingizdek, salom so'zlari chop qilinmoqda va dasturimizni tugatamiz. Va bugun biz sizlar bilan o'tganlarimiz sikl operatorlariga tegishli bo'lgan while va do while operatorlari bilan tanishib chiqdik va ulardan while operatorining ichma-ich ochilgan holati, do while operatorining ichma-ich ochilgan holati hamda ularning cheksiz holatda, ya'ni infinitiv shakllarini ham ko'rib chiqdik. Ya'ni hamesha to'g'ri bo'lgan holatda, hamesha shart bajarilgan holatdagi infinitiv do while da hamda infinitiv while operatorlar bilan tanishib chiqdik. Va kelgusi darslarda uchrashguncha, xayr.